Sizda 2 million 300 ming so'm oylik to'lov bormi? Bu degani siz Haval Navoiy avtosalonidan Haval M6 3 pozitsiyasini foizlarsiz 36 oyga рассрочка da xarid qilishingiz mumkin. Shartlar oddiy va juda shaffof. Siz Haval Navoiy avtosaloniga tashrif buyurib, o'zingiz istagan Haval M6 ni istalgan pozitsiyasini xarid qilasiz va oylik to'lovlari eng maksimal 2 million 300 ming so'mdan 36 oyga foizlarsiz xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, foizlarsiz, рассрочка da. 249 million 900 ming so'mdan boshlanadigan Haval M6 modeli 1,5 hajmli turbina motor bilan jihozlangan bo'ladi. Avtomobilimiz 5 kishiga mo'ljallangan. Ichki salonida климат-контроль, круиз-контроль va o'rindiqlar isitishi qo'shib berilgan. Haval M6 modelini foizlarsiz, рассрочка da xarid qilish uchun boshlang'ich sizdan eng kamida 30% to'lov talab qilinadi. Batafsil ma'lumotni olish uchun quyidagi havola orqali bizning Telegram guruhimizga a'zo bo'ling. Bu yerda sotuv bo'lim menejerlari tomonidan sizga batafsil ma'lumotlar berib boriladi. Sahifamizga obuna bo'ling. Quyidagi raqamlar orqali esa siz sotuv bo'limi bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqishingiz mumkin. Barchangizni Navoiy shahar, Me'morlar ko'chasi 3-uyda joylashgan Haval Navoiy avtosalonida kutib qolamiz. GWM. Go with more.